Ha, To'xtarov aka, Hoji aka, mana. Har kuni ertaman ko'rishib turardik Hoji aka bilan. Assalomu alaykum. Hoji aka, tuzukmisiz? Salomatchilik yaxshimi? Xudoga shukur, rahmat. Ha, tinch oling, tinch oling. Boringizga shukur. Rahmat, alhamdulillah. O'zi qandaysiz, Hoji aka? Ha, rahmat, yaxshi. Siz bilasiz, haligi dunyo taniydi hozir. Shu haligi ertamanda bomdodga yo bo'lmasam namozga haligi dangasalarga bir ikki og'iz nasihat aytib qo'yasizmi? Bo'pti, xudo xohlasa. Qani? Ha, Alloh taologa, Allohning qudrati ulug'. Allohim hammamizni ham namozdan qoldirmasin. Amin. Namozda o'qiydigan qilsin. Amin. Benamoz o'qib yurgan birodarlarim, o'g'il bola 12 yasharda namoz o'qish kerak. Hammamiz birga namozni takror takror qilib o'qishimiz kerak. Allohni oldiga borganda yuzimizni yorug' qilsin. Amin. Qabr azobidan, do'zax azobidan o'zi qutqarsin. Amin. Jannatingni hammamizga nasib ro'zi qil. Amin. Allohim, o'zingdan boshqa panohim yo'q. Yo'q, har bir ishga o'zing qodirsan. Amin. La ilaha illalloh, la ilaha illalloh, la ilaha illalloh, Muhammadur Rasululloh haqqo. Amin. Salomat iymonga boy. Amin. Alloh chirog'i oboddir yurtni har yog'i. Nomini o'qiymiz, o'qiylik jamiki olam, bizlarga ustoz rasuli olam. Ha, To'xtarov aka, Hoji aka, mana. Har kuni ertaman.